Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Sog'lig'inglar yaxshimi? Tinchmisizlar? Xo'p, mana ventilyatorlarimizni smaska qilib berdik. Abriflarini uzilgan, admotkani uzilganini qilib berdik. Bittadan sim uzilgandi. Xo'p, u nimadan haligi bo'lgan bo'ladi? Abrif bo'lgan bo'ladi. Motor qizib qolgandan keyin shunaqa abrif bo'ladi-da. Motor qizib qolgan ekan, abrif bo'lgan, uni qilib berganmiz, smaskalarni to'g'rilab berganmiz. Baribir o'sha yaxshi ishlamay anu bo'lyapti. Xo'p, klientimizga aytdik, mana yangi motor qo'yib beramiz dedik mana. Bular yangi va yaxshi pachimlilikda, mana mana bu yerda pachimligi bo'ladi. Bular futulkali bo'ladi mana bu yerda. Bular bo'lsa pachimlilik bo'ladi. O'shanga mana ikkita yangi motor olib keldik. Pachimlilik ikkalasi ham. Dolga ishlab beradi, xudo xolasa nasib qilsa. Shunaqa xizmatlar bo'lsa bemalol aytishinglar mumkin, murojaat qilishinglar mumkin Anvar servis xizmatida.